Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ama ba'd, esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Muhterem aziz muhlislerimiz, bugünkü sohbetimiz yana İmam Bukhari rahmetullahi aleyhinin Al-Cami'u's-Sahih kitablarından 53. hadisten başlayalımız. Bismillahirrahmanirrahim. بالسند المتصل منا إلى الإمام أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله قال حدثنا علي بن جعد قال أخبرنا شعبة عن أبي جمرة قال كنت أقعد مع ابن عباس يجلسني على سريره فقال أقم عندي حتى أجعل لك سهما من مالي فأقمت معه شهرين ثم قال إن وفد عبد القيس لما أتوا النبي صلى الله عليه وسلم قال من القوم أو قال من الوفد قالوا ربيعة قال مرحبا بالقوم أو قال بالوفد غير خزايا ولا ندامة فقالوا يا رسول الله إنا لا نستطيع أن نأتيك إلا في الشهر الحرام وبيننا وبينك هذا الحي من كفار مضرة فمرنا بأمر فصل نخبر به من وراءنا وندخل به الجنة وسألوه عن الأشربة فأمرهم بأربع ونهاهم عن أربع أمرهم بالإيمان بالله وحده قال أتدرون ما الإيمان بالله وحده قالوا الله ورسوله أعلم قال شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصيام رمضان وأن تعطوا من المغنم الخمسة ونهاهم عن أربع عن الحنتم والدباء والنخيل والمزفة وربما قال المقير وقال احفظوهن وأخبروا بهن من وراءكم. Demek bu hadis Sahihul Bukhari'da 53. rakam astıda keledigen hadis. Bu hadisini Abu Cemra İbn Abdullah İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan keltirediler. Hop, Abu Cemra aytadılar ki men İbn Abbas'ın huzurlarında o bilen birge oturgan edim. O meni o'zining karovatiga, ya'ni so'risiga o'tkazdi. Aytdiki, meni huzurimda istiqomat qil. Toki men senga o'z molimdan senga ulush ajrataman, dedi. Abu Jamra aytayaptilar. Ibn Abbosning huzurlarida 2 oy istiqomat qildim. So'ngra u menga aytdiki, Abdul Qays qabilasi Nabi sallallohu alayhi va sallamni huzurlariga kelgan paytlarida Rasululloh sallallohu alayhi va sallam qaysi qavm yoki qaysi elchilar dedilar. Janob Rasululloh sallallohu alayhi va sallam o'sha elchilar qayerdan kelganligi, qaysi qavmning elchilari ekanligini so'radilar. Ular Rabi'a elchilari deyishdi. Shunda Nabi sallallohu alayhi va sallam qavm yoki elchilar xush kelibdi. Ularga xorlik va pushaymonlik bo'lmasin dedilar. Ularning haqlariga janob Rasululloh sallallohu alayhi va sallam go'zal duo qilib qo'ydilar. Keyin ular aytishdiki, ey Allohning rasuli, biz sizning huzuringizga faqatgina urush harom qilingan oydagina kelishlikka qodirmiz. Siz bilan bizning o'rtamizda Mudor qabilasining kofirlaridan bo'lgan bitta mahalla bor. O'sha mahallani bosib o'tishlari kerak ekan. U qabila bilan Abdul Qays qabilasining o'rtasida kelishmovchilik bor ekan. Faqat o'sha urush harom qilingan oyda ular urushni to'xtatib turar ekan. O'sha paytda kelishimiz mumkin, dedi. Yana ular Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga aytdilarki, ey Allohning rasuli, bizlarga ko'p narsani ajratib beradigan ba'zi bir amallarga bizlarni buyuring.
Ya'niki bizlarga shunday bir amallarni aytingki, buyuringki, u ancha-muncha narsani ajratadigan amallar bo'lsin. Ya'niki muhimroq amallar haqida so'rashdi. Toyinki bizlar o'zimizni ortimizda qolgan qabiladoshlarimizga bu amallar amal haqida xabar beramiz va shuning natijasida jannatga kiraylik dedi. Va Nabiy sallallohu alayhi va sallamdan ichimliklar haqida savol qilishdi. Janob Rasululloh sallallohu alayhi va sallam 4 narsaga buyurdilar va 4 narsadan ularni nahiy qildilar, ya'ni qaytardilar. Yolg'iz Allohga iymon keltirishlik haqida Rasululloh sallallohu alayhi va sallam buyurib aytdilarki, "Atadruna mal iymanu billahi wahda." Sizlar bilasizlarmi, Allohning yolg'iz o'zigagina iymon keltirishlik nima u qanaqa? Bilasizlarmi? Ular aytishdiki, Alloh va Rasuli bilguvchiroq. Shunda Nabiy sallallohu alayhi va sallam aytdilarki, "Haq ma'bud bo'lgan Allohdan o'ziga iloh yo'q, Muhammad uning rasulidir" deb guvohlik bermoqlik, 5 vaqt namozni barpo qilmoqlik, zakotni ado etmoqlik va ro'zani, Ramazon ro'zasini tutmoqlik dedilar va oxirida aytdilarki, o'ljadan 5dan birini bermoqlik dedilar. Va Nabiy sallallohu alayhi va sallam 4 narsadan qaytardilar. Hantam. Hantam degani sopol, ko'zalarni ishlatishlikdan dubbo. Dubba un degani qovoq idishlarni ishlatishlikdan va yana idishlarni yog'ochlardan yasalgan idishlarni va sirli idishlarni ishlatishlikdan payg'ambar alayhisolatu vasallam qaytardilar. Uni arablarda muzaffat, muzaffat deyiladi. Sirlangan idishlarga aytiladi, muqayyar ham deb qo'yiladi arab tilida. Shu undan keyin Nabiy sallallohu alayhi va sallam aytilarki, mana shularni yodlab olinglar va o'zlaringni ortlaringda qolgan qabiladoshlaringga xabar berib qo'yinglar dedilar. Demak, mana shu hadisni biroz sharhlari bilan tanishib o'tamiz. Xo'p. Avvalambor bu hadisda qarang. Ali ibn Jad u kishidan keyin Shu'ba, u kishidan keyin Abu Jamra. Xo'p. Xo'p, Abu Jamra Ibn Abbos radhiyallohu anhumoni shogirdlari bo'lganlar. Kelib oldilariga o'tirgan paytlarida u kishini alohida e'tibor berib, o'zlarining sho'rilariga o'tqizib, "Meni huzurimda istiqomat qilgan, men senga o'z moli dunyomdan ulush ajrataman" deb iltifot ko'rsatdilar. O'zi, xo'p, Abu Jamra Abdulloh ibn Abbos radhiyallohu anhumoni shogirdlari bo'lsa, u kishidan dars o'rgansa, ustoz u kishiga alohida iltifot ko'rsatib, o'zlarini so'rilariga o'tkazib, yana u kishiga o'zlarini moli dunyolaridan ajratishlikni va'da qilyaptilar. Bunga nima bois, bunga nima sabab degan savol tug'iladi. Bunga har xil gaplar gapirilgan, ulamolar aytadilarki, Abu Jamra fors tilini yaxshi bilar edi. Abdulloh ibn Abbos radhiyallohu anhu anhumaning huzuriga har xil elchilar kelib turardi. Fors tilidan bu kishi, ya'niki Abu Jamra bu zotga tarjimonlik qilardilar. U kishi shu qilgan tarjimonliklariga haq to'lardilar, ijara to'lardilar. Bu birinchisi. Ikkinchisi, bu ko'rsatilgan iltifot va yana u kishiga mol dunyo ajratilishligining sababi Abu Jamraning o'zidan so'ralgan ekan. Nima uchun Ibn Abbos sizga shunaqa iltifot ko'rsatdi? Yana huzurida turishga sizni taklif qilib, yana mol dunyo ham ajratdi deganlarida aytgan ekanlarki, "Men tamattu hajini qilganman." Tamattu degani oldin umra qiladi, keyin ihromdan chiqib haj mavsumida yana haj uchun ihrom bog'laydi. Shuni tamattu deydi. Bizni yurtdan borganlar ham shu tamattu hajini qiladi. Abu Jamra aytadilarki, "Tamattu hajini qildim va Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni tushimda ko'rdim. Mana shu tamattu hajini qilganim uchun meni janob Rasululloh sallallohu alayhi va sallam olqishladi" deganlar.
bu fikir İbn Abbas radıyallahu anhumanı fikirleri ve fatvaları şunday bo'lgan ekan. O zot aytgan ekanlarki, tamattu haji yaxshi haj deb o'shanga buyurar ekanlar, bu kishini maslaklari shu bo'lgan ekan. Aslida bunga İbn Abbas radıyallahu anhumanı o'zlarining hadisdan dalillari bo'lgan. Bu tush yana bir bu kishini ijtihodlarini yurgan maslaklarini quvvatlagan. Endi nima bo'lganda ham ikkisini ham ehtimoli bor. Abu Jamra ibn Abbas radhiyallohu anhumaga tarjimonlik ham qilgan, ham bu kishini maslagiga muvofiq bo'lgan bir bashorat hadisini ham ko'rgan bo'lishliklari mumkin. Ikkalasini ham xo'p ehtimoli bor. Endi qarang. Abdul Qays qabilasidan elchilar payg'ambar alayhissalotu vasallamning huzurlariga kelib, ko'p narsani ajratib beradigan fosila bo'lgan bir amirga bizlarni buyuring degan. Bular qayerda yashagan desa, bular Bahrayn tomonda yashagan. Xo'p, Bahrayn tomonda yashagan, bular qachon bularga islom yetib borgan desa, Munqid ibn Hayyon degan bir inson bo'lgan. O'sha qabiladan. O'sha qabiladan bo'lgan. U odam tijoratchi bo'lgan, Makka shahriga tijorat uchun kelib turar ekan. Bir kuni kelganlarida janob Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bu kishini huzurlariga borib, bularning qabilasiga, Abdul Qays qabilasiga mansub bo'lgan sarvarlarni, zodagonlarni hammasini nom aytib, ahvolidan so'raganlar. Bu payg'ambar alayhisolatu vasallamga mo'jiza bo'lgan. Munqiz ibn Hayyonning qabiladoshlarini o'zidan boshqa hech kim bilmagan. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam u Bahraynga bormaganlar, mo'jiza tarzida Alloh taolo bu zotga bildirgan. Munqiz ibn Hayyonga hamma o'sha qabiladoshlarini, sardorlarini nom-nom aytib, juda chiroyli muomala qilganlar va shu joyida islomga da'vat qilganlarida bu kishining qalblari yumshab ketib, islomni qabul qilganlar. İslomni qabul qilganlar, Bahraynga kelganlaridan keyin tahorat qilib, namoz o'qib, ibodatda yurgan, hattoki islomini, ya'niki musulmon bo'lganliklarini o'zlarining ayollaridan ham yashirganlar. Keyin ayollari buni sezib qolib, borib otasiga aytgan. Otasi shu qabilaning sardorlaridan bo'lgan, kuyovingizga bir narsa bo'lgan, shu Makka'dan kelgandan beri yuzini yuvadi, qo'llarini yuvadi, shu dumalaydi, engashadi, sajdani rukuni tushuntira olmay shunaqa degan. Keyin qaynotalari bu kishini chaqirib, ahvolini so'raganlarida bo'lgan voqeani aytib berganlar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni ko'rdim, men musulmon bo'ldim. Qabiladoshlarimizni hammasini, zodagonlarini, xo'p, sardorlarini so'radi, ularni ichida sizni ham alohida so'rab, sizni ahvolingizni so'radilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam degandan keyin iymon keltirib, bu kishini sharofatlaridan qabila sardori bo'lganliklari sababidan bu qabiladan juda ko'pchilik iymonga kirgan. Mana shu yerda bitta nozik nuqtalarni o'rganishimiz kerak. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir qabilani odamini ko'rsalar, shu qabilaga e'tiborli odamlarning ahvolini so'raganlar. Nima uchun? Shu inson e'tiborini qaratishlik uchun. E'tiborini qaratishlik dunyoviy g'arazdan bo'lmagan, uning islomidan umid qilganlar, uning hidoyatidan, uning ikki dunyo baxtiga erishishligidan umid qilganlar janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Mana bu bizga juda ham katta maktab, juda ham katta dars bo'lishligi kerak. Banu Rabi'a keyin kim bu kelganlar kim edi? Qaysi qavmdan yoki qaysi elchilar deb so'raganlarda Banu Rabi'a deyildi. Banu Rabi'a o'sha qabilaning bir urug'i deb aytilgan. Endi qarang. Payg'ambar alayhisolatu vasallam to'rtta narsaga buyurdilar deb zikr qilinib, lekin beshta narsa zikr qilyapti. Birinchisida Allohning yagona o'ziga iymon keltirishlik zikr qilinyapti. Ular musulmon bo'lgan, shuning uchun Allohning yagona o'ziga iymon keltirishlik ularga eslatma bo'lgan, qolgani to'rttasi amal bo'lgan.
namazını qaim qilishlik, zakotni ado etishlik, Ramazon oyini ro'zasini tutish, keyin o'ljani 5 dan birini berishlik zikr qilingan. Xo'p, haj zikr qilinmadi. Nima uchun desam? Haj zikr qilinmaganligining sababi o'sha paytda haj farz bo'lmagan bo'lishi mumkin. Bu birinchi ehtimol. Agar haj farz bo'lgan bo'lsa ham o'sha qabilaga farz bo'lmagan bo'lishi mumkin, chunki yo'l omonligi bo'lmagan. Yoki haj zikr qilingan bo'lsa-da, lekin raviy hadisni qisqartirishlikni istagan bo'lishlari mumkin. Endi hadisning oxirgi bandiga to'xtalib o'tamiz, qarang. Janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallam idishlardan qaytardilar. U idishlarda nima karohiyat bor edi? U idishlarni iste'mol qilishlikdan qaytarishliklarida nima hikmat bor edi desa, mana shu yuqorida zikr qilingan 4 ta idishlar xamir tayyorlanadigan idishlar edi o'zi. Aslida xamir tayyorlanadigan idishlar edi. Ular bilardi xamirda haromligini. Ashriba ichimliklar degandan murod shu ichimliklar tayyorlanadigan idishlar haqida savol bo'ldi go'yoki bu xamirni harom bo'lgan davrida avvalida bo'lgan. Odamlarni xayolidan, zehnidan o'sha xamirni idishlarini ham chiqarib yuborishlik ma'nosida o'sha 4 xil idishdan qaytarilgan va keyinchalik bunga ruxsat berilgan. Bu birinchi hadisga beriladigan izoh va sharh. Endi boshqa sharhi ham bor bu hadisi. Ular ichimliklar haqida so'radi. Payg'ambar alayhisolatu vasallam idishlardan qaytardilar. Shu idishlarda xamir turardi. Idishlardan emas, go'yoki uning ichida turadigan xamirdan qaytardilar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam.